Salom tomoshabinlar. Ushbu rolikda e'tiboringizga O'zbekiston xalq artisti, taniqli aktyor Yoqub Ahmedovning hayoti va ijodiga oid qiziqarli ma'lumotlarni havola etamiz. Teatr va kino aktyori Yoqub Ahmedov 1938-yilning 3-yanvar sanasida Namangan viloyatida tug'ilgan. Ushbu aktyor bolaligida Namangan shahridagi Alisher Navoiy nomidagi musiqali drama teatrida turli ommaviy sahnalarda rol ijro etib yurgan. Aynan spektakllardagi ishtiroki orqali unda aktyorlikka bo'lgan qiziqish paydo bo'lgan. Yoqub Ahmedov maktabni tamomlagach, san'atkor bo'lish niyatida poytaxtga kelgan va Toshkent teatr va rassomchilik san'ati oliygohiga o'qishga kirgan. Qahramonimiz ushbu oliygohda rejissyorlik yo'nalishida tahsil olgan. 1958-yildan u hozirgi O'zbek Milliy akademik drama teatrida ishlay boshlagan. Aktyor bu teatrdagi faoliyati mobaynida 50dan oshiq spektakllarda ishtirok etgan va o'nlab esda qolarli obrazlarni ijro etgan. Yoqub Ahmedov teatrda nafaqat aktyor, balki rahbar sifatida ham ishlagan bo'lib, ushbu dargohni 20 yil rahbar sifatida boshqargan. Bu aktyor kinoga 1958-yilda suratga olingan Maftuning Man filmidagi epizodik roli bilan kirib kelgan. 1959-yilda esa u Furqat nomli badiiy filmda bosh qahramon Furqat obrazida suratga tushgan. Bu filmdan keyin aktyor juda katta mashhurlikka erishgan va aynan shu roli bilan xalqimizga tanilgan. Yoqub Ahmedov teleekranlarda bugungacha 40dan oshiq video film, seriallarda suratga tushgan bo'lib, Shum bola, Ali bobo va 40 qaroqchi yangi talqinda suratga olingan O'tgan kunlar filmlari hamda Charxpalak va Sardor kabi biz bilgan seriallarda betakror obrazlar yaratgan. Bulardan tashqari ushbu aktyor o'zining jarangdor ovozi tufayli 500dan oshiq film dublyajida ham ishtirok etgan. Agar bilsang, bitta eshikdan kirib chiqib yurishinglar sira ma'qul emas. Yo nikoh huquqini halollab ol, yo bo'lmasa javobini ber. Oziq kuchi yetganlar bor, yetmaganlar bor. Yoqub Ahmedov o'zining san'at sohasidagi uzoq yillik xizmatlari sabab 1974-yilda O'zbekiston xalq artisti unvoni, 1997-yilda Do'stlik, 2005-yilda esa Mehnat shuhrati ordenlari bilan taqdirlangan. Aktyorning shaxsiy hayoti haqida gapiradigan bo'lsak, u hayoti davomida 2 marta uylangan. Uning birinchi turmush o'rtog'i ko'pchiligimizga tanish aktrisa Klara Jalilova bo'lgan. Bir necha yillik turmushlaridan keyin bu juftlik ajrashgan. Aktyorning birinchi turmushidan Furqat ismli bir o'g'li bor. Yoqub Ahmedov ikkinchi marta 1980-yilda Muhabbat ismli ayolga uylangan. Aktyorni bu ayolidan Nodira begim va Diyora hamda Shohjahon ismli farzandlari bor. Taqdir taqazosi bilan uning ikkinchi ayoli Muhabbat Ahmedova 2018-yil 60 yoshida olamdan o'tgan. Ushbu aktyorning katta qizi Nodira Abdullayeva onasi kabi o'qituvchi bo'lib, u barchamizga tanish aktyor va boshlovchi Rixsatilla Abdullayevni turmush o'rtog'i bo'ladi. Bugungi kunda 82 yoshdan oshgan Yoqub Ahmedov o'z faoliyatini O'zbek Milliy akademik drama teatrida davom ettirib kelmoqda. Rolik yakunida bu sevimli aktyorimizga uzoq umr va mustahkam sog'liq hamda muxlislari baxtiga yana ko'p yillar sahna va teleekranda ijod qilish nasib etishini tilab qolamiz. Aziz tomoshabinlar, rolik sizga yoqqan bo'lsa, like bosishini hamda o'z fikrlaringizni izohlarda qoldirishni unutmang.